Dasturimiz davom etadi. So'x tumani yurtimizdagi eng chekka va tog'li hududlardan biri hisoblanadi. Mazkur maskanning dunyodagi noyob va dorivor o'simliklar yetishtirishda imkoniyati juda katta. Kelgusi yil boshidan 20 kilogram zafaron so'x brendi ostida Kuvayt davlatiga eksport qilinishi ko'zda tutilgan. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Bugün So'x tumanining Vargan mavzesiga kelsangiz, g'ayrioddiy bir manzaraning guvohi bo'lasiz. Tog'lar oppoq libosga, har bir dov daraxt esa sapsariq yaproqlarga burkangan. Dalada esa mayin shabada gullagan zafaron iforini dimoqqa eltadi. Dunyoda o'ta noyob va kamyobligi bilan ajralib turadigan zafaron xushbo'yligi, ta'mi va davolash xususiyati bilan o'simliklar orasida tengsiz hisoblanadi. Farg'ona viloyatining tog'li hududlarida zafaron yetishtirishga shug'ullanayotgan tadbirkorlar soni kun sayin ortib bormoqda. So'x tumanidagi Vargan massivida 12 gektar maydon o'zlashtirildi va bugungi kunda bu yerda dorivor o'simlik bo'lgan zafaron yetishtirilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, So'x tumanida yetishtirilgan zafaronning afzallik jihatlari juda ham ko'p va shuning uchun ham jahon bozorida mazkur tumanda yetishtirilayotgan zafaronga talab juda ham yuqori. O'tgan yili shu sinovda tariqasida bizda 5 gektar maydonga ekilgandik. 5 gektar maydonda 5 kilo şu zafaron nimasini olgandik. Tabiatan toza, haqiqatan organik mahsulot bo'lish kerak. Bu masa bu dunyoda misol ishlab chiqarishda birinchi o'rinda Eron tursa, bizniki haqiqatan xuddi Kashmirniki eng dunyoda qimmat zafaron hisoblanadi. Shu Kashmirda qoladigan joyi yo'q. Maqsad uni mana yonatirovni ko'ryapsiz, hech qanaqa ximikat, dori unga sepilmaydi. Yonatirovda dori sepadigan ham nimasi yo'q. Shuning uchun haqiqatan organikligi, doriligi, shifobaxshligidan haqiqatan birinchi o'rinni mana olyapti, hozir olinavga kiryapti. Tumanda bu noyob o'simlik yetishtirilayotgani eksportbop mahsulot yetishtirish bilan bir qatorda chekka hududda mavsumiy yangi ish o'rinlarini yaratish, aholining daromad manbayini kengaytirish imkonini berdi. Kelgusi yilda So'x tumanidan Kuvayt davlatiga yaqin 20 kilogram zafaron yetkazib berilishi ko'zda tutilgan. Hozirgi kunda Kuvayt davlati bilan shartnomamiz bor. 20 kiloga xudo xolisi eksportga shu terimimiz bo'lsa shu mahsulotimizni eksportga chiqarishga harakatdamiz. Hozirgi kunda doimi 18 ta odam ishlaydi. Bu mavsumni payti mana ishlaydigan nimamiz biz qo'shimcha 30-35 ta mavsum ishni ish bilan jalb qilganmiz, odamlarni band qilganmiz. Zafaron gullari oktyabr-noyabr oylariga kelib yig'ishtirib olinadi. Eng muhimi, olingan hosil tumanning o'zida qadoqlanib, So'x brendi ostida eksportga chiqariladi. Jahongir Sobirov, Mashhur Hasanboyev So'x tumanidan tayyorlandi.